Kasallarga, nochorlarga haligi yordam berib, orqasidan qoladigan u didi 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 borku, uni уже o'tib bo'lib, operatsiyalar bo'lib, joylash bo'lib, yot bo'lgandan keyingi didi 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 didi, anu dedi, manu dedi, u dedi, bu dedi, manu bunaqa dedi gaplardan shunaqa charchadim. Yaxshilikni ko'ti teshik deb bekorga aytmaydi. Shunaqa charchadim, mana shu didi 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 didi, u bu bilan uchrashdi, u u bilan uchrashdi. Voy, tinchgina tugamaydi shu. Bir birga odamga yaxshilik qilib yordam berasan, shu bilan tugab ketmaydi, orqasida ashincha didi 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 didi. Haligi piar qilib a a deb yugurib yurganlar emas, o chekkada chin ko'ngildan yordam berganlar baloga qoladi har doim. Piar qilib "E, tura" deyayotganlar mazza qilib reklama, bariatriyani reklama qilib yotaveradi, bu yoqda biz qora bo'lib qolib ketaveramiz.